Borib O'zbekistonda bunaqa shunday muammolar bor deb jar solishdi. Bizning vaziyatimiz unaqa darajada emas. Ya'ni investorlar milliardlab qop-qop pul olib kelyapti-ku, biz joy topib bera olmayapmiz. Toshkent City ga kirib qarang. Hech qanaqa nomga ega bo'lmagan kompaniyalar qanday qurilish qilyapmiz? Hech ismi bo'lmasin, lekin ish qilsin. Investorlarning hamma talablari ham bizga to'g'ri kelavermaydi. Mening shaxsiy mablag'im yo'q. Bizning topganimiz xalqniki. Hokimiyat uchun yoki davlat organlari uchun men O'zbekiston hukumati uchun o'sha ofshor kompaniyalarning faoliyati ularning kim tomonidan tuzilganligi qay usul bilan tuzilganligi yoki nima maqsadda tuzilganligi ahamiyati yo'q. Yangitdan tuzilganiga qaramasdan bu kompaniyalarga katta qurilishlarni topshirish yanada davom etadi. Boz ustiga o'sha mahallalar va fuqarolarning shaxsiy turar joy binolari vayron qilinishi yana davom etadi. Bu message ochiq oydan o'sha intervyudan ma'lum bo'ldi. Davlat uchun, hokimiyat uchun o'sha ofshor kompaniyalarning kim tomonidan tuzilganligi umuman ahamiyati yo'q. Ahamiyatli jihati bularning o'sha O'zbekiston hududida faoliyat olib borishi, statistikaga va chet el investorlarga qaratilgan propagandada o'sha kompaniyalar xuddiki xorijiy investor sifatida kiritilishi sifatida ko'rsatilishi yana davom etadi. Bu o'sha hokimning intervyusidan ma'lum bo'ldi. Mumkin bu ruhiy zo'riqishlarni, lekin mani yoshimga kelib qolgan odam bu ruhiy zo'riqishlarni ko'tarish. Это махалла как минимум 30 лет в зоне сноса. Это неправда. Шуны ойлап кечеси күндесе şu ıksızlığda asap çatı o davleyi her gün kütürüledi. Umuman sağlığımızı yem yok atı yapız. Kan değil, kanakayı bunlarsa ki çıdaş mümkün akar. Toshkentda ishsizlik yo'q deb bilaman. Ishlash istamaslik bor deb bilaman.